Yashnobod tumani Yangiobod mahalla navbatda xonadonimizga keldik. Bu uyimizda bir sutu, 3 ta xona, bitta sanuzel. Ko'rishingiz mumkin. Mashina qo'yishga bitta mashina amallab qo'ysa bo'ladi. Tashqariga ham joyi bor, qo'ysa bo'ladi. Bu yerda bizada oshxona. Shu xonamizni tegi podvol. Спальня. Санузел. Va yana bitta спальня. Bu uyimizga 64 ming so'rovimiz.